Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Anas Bloger kanalining ashaddiy obunachilari. Akalar, xudo xohlasa 200 kilo, 250 kilo, 300 kilo bo'ladigan variantidan keldi. Вообще удар lardan keldi. Bularni ma'lumotini chiroyli qilib yoritib o'tishga bugungi sahnamizga Sheraliyev Jobirxonni qo'rasidamiz. Assalomu alaykum, Anasxon bloger. Jimsiz, charchamay, sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukur. Charchamay turibsizmi? Bugunga nech bosh? Bugungi 3 partiya obunachilarimiz, xudo xohlasa, birinchi partiyamizga bunaqa sariq 250 kilolik, 200 kilolik bo'ladigan chiroylilarni to'plab Hurmatli qo'yib. obunachilar, xudo xohlasa niyatni olishdan oldin xolis qilasiz. 250 kilolik qilaman deysiz, o'shanda 150 kilolik bo'ladi. Son nechta? Son 22 bosh obunachilar. 22 bosh birinchi partiyamizga. Quloqlari ham вообще butunidan ekan, Jobirxon. Hammasiniki butun. Bir dona ichida qirqilgani bo'lmasa, hammasi butun. Necha oylik variantidan? 4 oylik плюс минус. 4 oylik, hurmatli obunachilar, плюс минус. Bo'ylari nechaga beramiz? Bular 70 keta. Bo'ylari 70, hurmatli 70 obunachilar. 65 плюс deng, ichida bitta, misol uchun, mana shu 66 ga chiqiladigan bitta andaqasi bor ekani. Obunachilarimizga diqqat qilib qolmasin o'tgandan keyin. Kam emasmi? 65 ga olishim, 70 dan baland o'zi. 70 плюс минус deng. 70 плюс минус ga olish. Hurmatli obunachilar, 70 плюс минус xonasidan so'raganlarga soni 22 ta. Yeb ichish sinovdan o'tdimi? Yeb ichish sinovdan o'tdi, yana bir hafta sinovini beramiz. Hurmatli obunachilar, yedirib, ichtirib, xudo xohlasa sog'lomlik 100% sog'lom. Oyoqlarini qarang, mashalloh, o'ta baquvvatidan. So'raganlarga xudo xohlasa tavsiya qilaveraman. Buni eng asosiysi, Jobirxon, buni narxida 22 tasini qochirmay eshitib turing. Men sizdan 1 so'm ham so'ramayman. Yopishtirib narx ayting. Bo'ldi, narx aytishdan oldin bitta narsani aytib o'tay. Самый главный go'sht yo'nalishda boqaman yo zotga boqaman degan aka ukalarimiz, самый главный kasaklari, oyoqlarini ko'ryapsiz. Hurmatli O'ta obunachilar. baquvvatidan. Birinchi qo'yni qaytaga qaraysiz. Orqa oyoq, oldi oyoq baquvvat bo'lsa, yukni ko'taradigan, yukni ko'taradi. O'sha siz aytgan effektini beradi. Oyog'i ingichka vaj, o'zi ham ortiqcha yuk qilmaydi, hurmatli obunachilar. Bu gapni bilgan biladi, bilmagan o'zi biladi. Mana qo'chqor olib qo'ygan, hurmatli obunachilar. Yosh oyligi 4 oylik bo'lgani bilan 6 oylik qo'ziga dam beradi. Shu. Локация lar tashlab berasiz, kelmaydigan odamlarga onlayn savdolar ham bor, a? Bor, onlayn savdo ham bor, kelib ko'rib olsa ham sotilaveradi. Xo'p, narxi Bu narxini kelishtirib aytaymi obunachilarimizga? Kelishtirib ayting. Obunachilarimizga 4,5 42 to'rt ham yo'q. Bitta 4 million so'm ham yo'q. Yo'q. Obunachilar 39 dan Toshkentgacha доставка si meni bo'ynimda, 22 tasini olishsa, yana bitta shu variant. Ikkiga shunday bo'lib olishamiz desa ham 39 dan ketaveradi. 3 million 900 ming so'mdan 900 ming barakasini bersin. Toshkentgacha mana. Hurmatli obunachilar, men video qo'yib yuribman, 4 million 500 minggacha chiqadi mana shular. Kimdirlar donlagan, misol uchun, olib 400 dollar, 500 dollar aralashgan kelib qoldi deydi. Mana sizga imkoniyat. Oling, baraka toping. Payg'ambarimiz ham qo'y boqqanlar. To'rtta tuyoq bitta kallada baraka bor. Barakani oling, baraka topasiz. Oq yuzlaridan, hurmatli obunachilar. Toza inshaalloh. So'raganlarga, qoni tozasidan so'raganlarga xohlasa. Hammasi qo'chqor, ha? Hammasi bo'lsa, bitta puchmasi bo'lsa. Mana oldidan ham ko'rsatib qo'yamiz, oldilardan ham, hurmatli obunachilar. 22 tasi 3 million 900 ming so'mdan, доставка Toshkentgacha bob baraka. Samarqandgacha necha puldan qilib beramiz? Samarqandgacha bo'lsa hamma Samarqandgacha 4 million so'mdan mana olish. 4 million so'mdan Bor aka. Xayrini qilib beramiz. Xayrini ham qilib beramiz. Bob baraka. Hurmatli obunachilar, Samarqandgacha telefon qilasiz. O'zbekistonda 12 viloyatigacha доставка miz bor. Просто Samarqandgacha бесплатно, u yog'iga kelishilgan holatda qo'yni tan narxiga pul qo'shilmaydi. Общий summadan доставка ga yordam berasizlar. Bu bizni birinchi partiyamizdi. Ikkinchi partiyamizni olib chiqamiz. Mana, hurmatli obunachilar, ikkinchi partiyamizga o'sha qora hisori simjunidan so'ragan akalarimizga soni nechta, Jobirxon? Soni narsa 21 bosh. 21 bosh. Просто sariqni qorasidan so'ragan akalarimizga. Sifati o'ta ideal, quloqlari but-butun. Xo'p, tepasida oq краска si bor, hurmatli obunachilar. Bu nimasi ekan deb o'ylanib o'tirmanglar. Oq краска si o'zini guli deydi-yu. 10 dona kashtan. 11 dona qorasidan. 10 dona kashtan, 11 dona qora variantidan. Hammasi bari qora kashtan, hurmatli obunachilar. Mujmali, chuchumali unaqasi yo'q. Dumbasi osilgan, yopishgan. Hammasini dumbasi o'ziga yarasha. Bular ham bo'ylari nechaga beramiz bularni? 70 плюс минус. Yosh oyligi? Yosh 4 oydan 5 oylik atrofi, 4,5 oylik shunaqa. 4 oydan 5 oyga davr. 4 oy, 5 oy плюс минус, hurmatli obunachilar. Eng kichkinasi ham mana shu ekan, o'zi go'zal ekan, ha. O'ta go'zal, toza kashtan, simjum variantidan. Ammo kichkina o'sha, eng kichkinasi shu qo'ylar ichida. Hurmatli obunachilar, soni 21 ta qora kashtan, qulog'i 100% butun, tinnalgani bo'lsa ham qaytarib yuboraverasiz. Mashalloh, qo'chqorni qarang. Hammasi narxida, narxini ayting, Jobirxon. Obunachilarni kutib o'tirmaylik. 3 million 800 ming so'mdan bo'lsa, Toshkentgacha доставка sini qilib beraman. Obunachilarimga. Samarqandgacha. Samarqandgacha bo'lsa jichalik bo'lib qoladi bizga. Bo'lib qolmay, Samarqandgacha 3 million 800 ming so'mdan bob aka. 20 bittasini olishsa, 3 million Barini 800 olsa, o'rtasidan bo'lib olsa ham o'rtasidan bo'lib olsa ham 3 million. Bob aka. Hurmatli obunachilar, soni 21 ta, Samarqandgacha 3 million 800 ming so'mdan доставка бесплатно. 3 million 800 aka. Mashina o'tib bersa o'zi Rejaga olishsa o'tib beringlar, anasi ham bitta o'zida onglar. Bo'ldi, necha pul olaylik siz o'zingizdan olishimiz uchun? 50 desalar uyat bo'ladi. Bir joyga olsa 100 mingni o'tib beringlar. 3 million 700 dan. Men qo'lim barakasini olib qo'ying. Araston, mana shu obunachilarimizga, mana shu Abdurahim akam sadasi 3 million 700 ming so'mdan Samarqandgacha доставка si. Bu akamdan xafa bo'lmaysizmi? Akamdan xursand bo'laman, 3 million 700 ming so'mdan bor. Bobbor aka, 3 million 700 ming so'mdan, hurmatli obunachilar, oling, haqiqiy tavsiya beraman. Men ko'chada zoti uchun baxt ko'ring, hurmatli obunachilar. Tog'da ayamini olishdan qo'zlar. 3 million 700 ming so'm. Men hamma qo'zini ham tavsiya bera olmayman, tavsiya beraman. Bularni haqiqatda tavsiya beraman. Oling, baraka topasiz. Laykni gumbilashib turasizlar. 3-partiyani olib chiqamiz. Mana akalar, 3-partiyamizga jungi olingan variantidan so'ragan akalarimizga xudo xolasa. Soni nechta? Soni 18 bosh berdi. 18 bosh. Bari qo'chqor. Yosh oyligi? Yosh oyligi 5 oylik плюс минус. 5 oylik. Haligilardan bir xil, hurmatli obunachilar. 5 oylik плюс минус, просто junga olingan, qulog'i 100% bularga yo bu olasini o'sha haligisi bor ekan. Ola boqding, bola boqding degan akalarimiz uchun bir dona ola pakkisidan, hurmatli obunachilar. O'ta go'zal. Ikkala orqa oyog'ida ham o'sha ola rangi bor ekan. Dumbasi ham zo'r, eti ham zo'r. Ve 6 oylik qo'ziga dam bermasa hisob emas, mana qo'zilar. Ha, qo'zilar o'zi aytib turibdi. Сразу yemga yengil yengil berib, сразу yemga tashlaydigan variantidan, hurmatli obunachilar. Soni 18 bosh, bari qo'chqor. Yosh oyligi 5 oylik плюс минус, bo'ylari 70 плюс минус. Narxi? Bular 70 dan baland, плюс минус ga olishaversin. Asli Hop. 70 dan baland. Bu narxini aytaymi? Narxini ayting. 3 million 700 ming so'mdan Toshkentgacha доставка sini Ha, qiladi. bir xil demak, ana haligilardan bir xil, ha. 3 Bo'lmasa million bir gap. 3 million 700 ming so'mdan sotaman, o'zim chiroyli qilib hayitga xayrini qilib beraman. Bor. Hurmatli obunachilar, 3 million 700 ming so'mdan arzimasa kommentariyaga arzimaydi. Arzisa otangga rahmat, Anasxon gaziga bosib kommentariy yozib ketasiz. 3 million 700 ming so'mdan Hammasini. Son 18 bosh. To'g'ri, hurmatli obunachilar. 2,5 millionlik qo'yni ham videoga shunday qo'ysa bir xil ko'rinaveradi. Aldanib qolmanglar, xohlanglar tepasiga kelib olinglar. 1,5 ming dollarlik blogerlar 1,5 ming dollarlik iPhone telefonda qo'yadi. Bu sizga 2,5 millionlik qo'zi emas. 5 oylik qo'zi. 2,5 millionlik qo'zini bo'yi ancha kichkina, jasad ham kichkina bo'ladi, просто videoda bir xil ko'rinaveradi. Buni bilgan biladi, bilmagan o'zi biladi. De ko'rib e'tibor bering, basharalari ham de qo'chqorni yuzi urib qo'ygan. Bashara kichkina bashara emas. Hurmatli obunachilar, laykni bosib, bugunga ketkazgan vaqtlaringga rozi bo'lasizlar. Biz videoni yakunlaymiz. Videoni oxirigacha ko'rib, chiroyli qilib, narxlarni tekshirib ko'rib olaversin. Xotirjam. Hurmatli Like obunachilar, bosib, kommentariyangga otangga rahmat deb yozsa, narxlarni chiroyli qilib ko'rib. Alik qilib o'taverasizlar. 3 million 700 ming so'mdan общий summadan xayrini ham qilib beradilar. Salomat bo'linglar.